ki mahrum azobga bo'lar mahkum assalomu alaykum juma muborak shayton kuygan kun bugun mo'min suygan kun bugun oddiy kunlardan ustun juma muborak tushma mushrik kuyiga mast bo'l azon kuyiga yur Allohning uyiga juma muborak nasihatni qil hazm ibodatga etkazim o'z holingga sol razm juma muborak Tog'ning oq durrasi aylanar yer kurrasi buyukdir fath surrasi juma muborak gullar qilar nihoyat shabnam bilan tahorat bundayin go'zal holat juma muborak shayton kuygan kun bugun Mo'min suygan kun bugun oddiy kunlardan ustun juma muborak imondan kimki mahrum azobga bo'lar mahkum assalomu alaykum juma muborak tushma mushrik kuyiga mast bo'l azon kuyiga yur Allohning uyiga juma muborak nasihatni qil hazm ibodatga etkazim o'z holingga sol razm juma muborak imondan kimki mahrum azobga bo'lar mahkum Assalomu alaykum juma muborak shayton kuygan kun bugun mo'min suygan kun bugun oddiy kunlardan ustun juma muborak